Xalqimizning boy va betakror tarixi, madaniyati bor. Ammo bu tarixning hali ochilmagan, o'rganilmagan qirralari ko'p. Bu boradagi izlanishlar, tadqiqot va arxeologik qazishmalar tariximizning yana yangi sahifalarini bizga ochmoqda. Ayni mavzuga doir bo'lgan bir xabar, Namanganda Axsikent yodgorligidan uzoq bo'lmagan Mozor Ko'xna qishlog'ida joylashgan Buzruk buva ziyoratgohida 12-asrga oid chillaxona topildi. Hozir shu haqda To'raqo'rg'on tumanining Mozor Ko'xna qishlog'ida Buzruk buva ziyoratgohi bo'lib, mahalliy aholi ushbu qadamjonni asrlar davomida ziyorat qilib keladi. Bu maskan Ro'ziboy Asqarov xonadoni bilan tutash joylashgan va uzoq yillar Ro'ziboy otaning ajdodlari ziyoratgohda shayxlik qilishgan. Obida hududi ajratilganda bu yerdagi eski vayron holga kelgan binoning bir qismi xonadon hududida qolib ketdi. Namangan davlat universiteti arxeologiya kafedrasi professor o'qituvchilarining harakatlari bilan bino qoldiqlarini o'rganish jarayonida 12-asrga oid chillaxona topildi. 11-12 asrlardan boshlab faoliyat yurta boshlagan chillaxonaning qoldiqlari bir necha asrlar mobaynida faoliyat ko'rsatgan va qayta ta'mirlanganlik belgilarini ko'rsatuvchi bir topilmalar me'moriy inshootdagi o'zini xosliklarini biz aniqlashga muvaffaq bo'ldik. Chillaxonaning o'lchami 480 ga hali bo'yini o'lchab aniq to'la ochganimiz yo'q. Bu yerdan topilgan mana bu moddiy topilmalar, ya'ni sopol buyumlar, undan tashqari mana bu yoritgichlar, masalan, temirdan qilingan asrlarni tahlil qiladigan bo'lsak, 12-asrni oxiri, 13-asrni boshlariga oidlari ham bor, i keyinchalik mana bu 15-16-asrga oid topilmalar ham bor. Tarixiy manbalarda ma'lumot berilishicha chillaxona islom dinida chilla saqlab ibodat qilish uchun mo'ljallangan maxsus alohida xona hisoblanib, mehrob va suppadan iborat bo'lgan. Qazish ishlari chillaxona uzoq yillar davomida foydalanilgani va bir necha marotaba ta'mirlanganini ko'rsatmoqda. Axsikentga yaqin hududda joylashgani bois bu yerdan topilgan qoraxonilar davriga oid ashyoviy dalillar, 15-16-asrga oid sopol buyumlar olimlarda katta qiziqish uyg'otdi. Chillaxonaning bir qismi ziyoratgohining devorlari ortida joylashgan. Uni ochish ishlari davom ettiriladi. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.